Assalomu alaykum do'stlar. Давай, bo'pti. Будем на связи. Biz Yevropaga ketamiz. Jinni katta kichigi bo'lmaydi. Jinnini katta kichigi bo'lmaydi-da. Endi mana bu soat qilib qoldim. Men Yevropaga qarab ketyapman. Bolalar kuzatyapti meni. O'sha bu soat qilib qoldim. Bitta ko'rsatgan edim. Fussitiga uzum olib keldim. Bo'shatdik. Endi ketyapmiz. Bolalar bozorda uzum olib kelgan, uzum ketyapti. 15 kundan beri yotibdi. Ya bir yarim soat qoldi. Videoga olaman desam yana bu soat qilyapti. Videoga olaman desam yana bu soat qilyapti. Ha, shu. Nako buxray. Yo'q soat qilyapti. Chiqamiz, tormoz gaz. Berib chiqamizda endi. Mana chiqdi. Xudo xolasa Yevropaga qarab ketyapmiz. Bozorda bir kun deganda yukimiz bo'shadi. Yukni bo'shatib olib Yevropaga yukka ketyapmiz. Latviya yoki Litvaga, keyin O'zbekistonga. O'shancha hamma joyi suv bo'lib ketdi mana o'rganiga. Endi mana telefonni yangiladik. Bundan keyin ko'proq video chiqaramiz. O'zimning telefonim kamerasi uncha yaxshi emas edi-da. Uncha yaxshi video chiqmayotdi. O'shanga chiqarmayotdi. Bugun mana Moskvaga keldik. Bitta telefon oldik. Olmadim. Ukamnikini oldim. Ukam shu Moskvada ishlaydi. Endi unga yaxshiroq telefon oladi. Bizga mana shu iPhone 14 ta ham bo'laveradi. Oxiri bundan keyin ko'proq video chiqaramiz. Kuzatib boringlar, yana yo'l-yo'lakay video qilamiz. Yevropagacha. Belarusya trassasi M1 dan M9 ga qarab yuraman. Yo'llar kichkina, qor yog'yapti ora-orada. Pog'odamiz -1. Shu -1 bo'lganida mana shu yo'llar muzlaydi. Polni galalyot bo'lgan, bitta xatta gaz bersam o'sha ruxsat qilib ketyapti. Lekin oldin kelayotgan mashinalar serqatnov, mana bittasi danli, bittasi bilishda kelyapti. Oldagi mashina. Men o'zimni ham mashinamga boshqa lampochka qo'ydim. Yaxshiroq yoritadigan, ko'p danli qilib yursam ashkasi yonib qolyapti. Lekin yoritishi yaxshi yo'lda. Tepadagisi. Mana pastdagisi. Bizga chegaragacha 300 kilometrlar qolgan. Mana shunaqa yo'llardan ketyapmiz. Terixova kirishda 200 litr saraka mumkin mashinaga. Ref polni. Meniki mana shu bitta chiziq qolsa, rovna 200 ta sarakasi bo'ladi. Hozir borib yana 50 talar qo'yaman. Tugaydi hozir. 50 tasi kamayadi, 50 ta qo'yaman. Shu bilan xudo xolasa Latviyaga kiramiz. Yukimiz hali aniq bo'lmay turibdi. Bu shanba, yakshanbaligi uchun. Endi dushanbada xudo xolasa bironta yuk olib qaytamiz. Soat 1:49 Moskva vaqti bilan 11:30 bo'ldi. 1:49. 12 gacha yursak, 1gacha 12 gacha yurib, keyin dam olamiz xudo xolasa. Chunki men oldida bir 60 kilometr, 100 kilometrda transport turadi. O'shandan o't olaylik. O'zi transport to'xtatsa ham uncha gapirmaydi. Bu transportning prosta o'tgandan keyin yaxshi stanka bor. O'sha yerga o'tmaymiz. Kunduzda bir turadi, kechqurun turmaydi. Bizda shunaqa gaplar bor. Kameraning kachestasi qanaqa yaxshi bo'lsa, kommentariyga yozinglar. Shu yaxshiroq videoga olaylik. Men shu telefonni oldimdan keyin
Rossiyadamiz o'rtoqlar. Saraka qo'yishga 50 sent rubelga kopek. Latviya kirishda rovni 200 litr saraka bo'lishi kerak bakda. O'shanga to'g'rilab 200 taga zapravka qilyapmiz. Где-то bir 30 kilometr qolgan chegaraga. Shu zapravka sarakasi yaxshi passiyani shetdan qo'yaman. Hozir 70 ta oldim. Yana qo'ysam bo'lar ekan. Santimetr bor, metr bor. Mana shunda o'lchaymiz endi. 14 santimetr bo'lgan ekan hozir menda. 14 santimetrga 182 ta. 14 santimetrga. Shu 16 lar bo'lsa normalda dafga. 16 ni ko'paytiramiz. 14 ga. 1 santimetrga 14 litr bo'ladi-da. Shunga mana hozir 200 ta bo'ldi. Yana 9 ta oldik. Shu bilan Vilniusgacha yetib olamiz. Vilniusgacha yetadi hozir mana. Santimetr qildim. 16 ko'rsatdi santimetrga 16 ni hozir ko'paytiramiz. Qani 16 ni ko'paytirsak boya 182 ta edi. 13 santimetr hozir. 16 ni ko'paytiramiz 14 ga. 224 ta. 30 kilometr bor. 30 kilometrga sa'at yo'q qo'yadi mashina. 20 tasani. Chegaraning ichiga ko'p zada qo'yamiz mashina. Zapravkani ham qildik, o'rtoqlar yuryapmiz endi. Bitta chiziqdan sal balandroq bo'ldi. 228 ta bor. Mana buni qarang. Streshniga chiqib olgan qilyapti. Chunki men sekin qo'zg'aldim. Gay yo'q, bu yoqda gay yo'q. O'shaning uchun streshniga chiqib bo'lmasa chiqa olmaydi. Bu yoqda mana suvlarim turadi. Chunki yaqtay bo'lib turadi oldida. Xolodilnikimni o'chirib qo'yganman. Akkumulyator silabi. Latviyadan borib, Latviyadanmi, Litvadanmi ikkita akkumulyator olamiz. O'zim Rossiyadan olgandim. Rossiyadan olgan akkumulyator 1 yilga bo'lmadi. Endi Eurobasega qo'yib ko'rayman. Shuna gapiramiz. Shuna joyga ketyapmiz. Map burachkim 41 kilometr ekan. Xayrlashuv o'rtoqlar, mana Latviyaga o'tib oldik Nitrakasida. Hozir biz Latviyaga kiramiz. Orqada Rossiya. Bu yerdan bitta talonchiga olamizda. Tashiramiz. Terexo chegarasi o'rtoqlar. Kirganimga hozir bir 12 soatlar bo'ldi. Mana endi Navestaga keldim. Mashina o'zi ko'p emas, vaqtim sekin ishlayapti-da. Terexo o'tgandan keyin ham 2-3 marta 4 soatda atstoy qildik. Hali kira olganimiz yo'q Navestaga. Endi mana shu bitta mashinaga yursa, keyin men kiraman. Shu bilan bu yog'i Vilniusga boradigan bo'ldik. Vilniusga bu yoqdan o't olib 1 sutka deganda kecha soat 2 da keldim O'zbekiston vaqti bilan. Mana 2 da Rossiyaga o'tdim. Latviyaga o'tdim mana. Latviya chegarasi Nemetlarni uxlaylik deyapti mashina. Stenkaga kirib 9 soat damni olib keyin Litvaga qarab yuramiz. Bu yerda stenkada mashina vafshim kam, hamma elektron o'chirib olgan. Shu vaqti bo'lgandan kelib kiryapti. Kirishda ham mana elektron o'chirib qachon yonsa, shu paytda kiryaptilar. Qor avjida. Lekin yuradigan pagoda yursa bo'lardi hozir. Bizda mana vaqt bermayapti, endi yura olmaymiz. Tepa ham mana 9 soat dam ol deyapti. Narusheni qilsa bo'ladi. Bu yo'lda 3ta joyga transport turadi. O'sha yerda ushlab qolsa shtraf qiladi. Shuning uchun vaqtimiz bemalol. O'z kirib bu yerda stenkada 5 euro stenkasi ham kirib damda olib keyin dalshi yuramiz. Litvagacha 350 kilometr. Yukimiz aniq bo'lgan, ertaga borib yuk tuklaymiz.
Riga 312 kilometr, Ludza, mana shunaqa joylardan o'tib ketamiz. Rigaga bormaymiz. Ya'ni yo'l bor. O'sha yo'ldan ketamiz Vilnyusga qarab. Latviya yo'llari o'rtoqlar. Litvaga o'tyapmiz. Latviyada. Hozir Medumi degan joydan o'tdim. Transportni o'sha yerda turardi. Yaxshi hech kim yo'q ekan. Litvaga bir 3 kilometrlar qoldi. To'g'risi Litvaga o'tyapmiz o'rtoqlar. Bu transportni yomonroq transportnik edi. Kesam soat Litvani vaqti bilan 12 bo'lgan. Yo'q ekan hech kim. O'tib keldim yaxshi. Endi bu yog'i Vilnyusgacha 171 kilometr qoldi. Bitta yo'lda atstoy qilamiz. Keyin yuramiz dashib. Ko'chib o'chiradigan narsalar yo'q. Yevropaning ichida 200 metr qoldi. Ustidan tushganimizdan уже Litva. Litvaga ham keldi o'rtoqlar. Bu yerda Litvaga kirgandan yo'l to'lovini qilish kerak. Men Latviyani o'zidan olganman, Litvani yo'l to'lovini. Chunki bu mashinalarda, foralarda kunlik yo'l to'lovini qilish kerak bu yerda. Latviyada ham, Litvada ham zam puliga $15 bo'ladi bir kuni. Litvada $18, Latviyada $15, yevro 6larga. Xudo mana Litvaga o'tdik. Ko'rdinglarmi, necha tezlikda o'tib keldim mana? 40 tezlikda o'tib keldim Litvaga. Hech kim yo'q. Bu yog'iga 171 kilometr mana yuqorida degan joyimgacha mana. Litvaga o'tdik dedi. Yo'llari zo'r, yana qor yoqqan bo'lsa ham tozalab qo'yishibdi. Endi oldimizda Zarasayt, Parasayt degan joylar keladi, o'shalardan asosdan o'tib ketib Vilnyusga boramiz. Ertaga pogruskamiz, dushanba kuni pogruska qilib qaytib chiqib kelamiz. Kuzatib boringlar, yana yo'l-yo'lakay video olamiz. Kurukchani qaranglar, kurukchani. Bularni kurogi juda ko'pda. Mana aylanish kerak endi bu kurukdan ham. Вообще kichkina kurukcha. Bu yerda eng ko'pi kurukda. Bizda Litvani yo'llari. Vilnyusga qarab ketadigan yo'l A102. Ijashima. Navigator yo'qib qo'ydim, cho'ta navigatorimiz yaxshi ishlamayaptimi? Yaxshi ko'rsatmayapti. Pogruska kelganmiz. Hamma o'sha tuzatiladi. O'zbeklashimiz kerak. Shu yerda. O'zi ham 1 soat deganda rampaga qo'ydim borku. Balki pustoy tem bo'lishidan hangi 1 soat qilyapti. Men tagi muzda, qashu muzlab qo'ydim. Amallab rampaga qo'ydim, оборот bilan keldim. Mashinalarga polni yuksaltdim. 1 soat deganda rampaga qo'yib, endi hozir yuklaydi. Litva ko'chalari o'rtoqlar. Avtobus ichida qarang, komfort. Mashinamni olib kelib yuk-yukladim, endi Belarusga ketaman. Belarusda ikkinchi mashinani olib kirib, ertaga yuk-yuklab qaytib chiqish kerak. Hozir avtobusga bilet oldim, avtobus bilan ketaman. Avtobus qarang, sharoit qarang, o'rtoqlar. Choy ichib ketsam bo'ladi. Siqqira, top-tozagina. Ikkinchi etajdan bor tepada. Bir o'zim pastga ketyapman, odam kam ekan deyman. Bir o'zim pastga ketyapman. Minskga qarab ketyapmiz. Belarusya yo'llari, men Belarusya yo'llaridan ketyapmiz O'zbekistonga qarab. Azim do'stim bilan. 3 ta mashina mana Azimbek. Orqadan mana yana bitta mashina kelyapti. Yo'lni qaranglar mana Galileotga keladi. -3,5. Belarusya trassasi. Azim yaxshi ketyapsizmi? Yaxshi. Ko'rinmayapsiz-da prosta. Baba sana bitta dron olishing dron. Dron tepaladan video olib. YouTube'da roldan olsang bo'lmayapti. Shundan endi olamiz-da.
Belarusiya ko'chalari o'kela mana yo'llardan Belarusiya Gragovshina chegarasiga qarab ketyapmiz. Boya bundan oldingi videoga to'lib qoldi pamyat iPhone'ni. Narsa to'biga. Yo'llar vaqtim zo'r top-toza sal qaralyaptiroq. Ertaga bugun soat 2, erta kechgacha soat 3 gacha Yevropaga borish kerak, Vilnyusga. Uspet qilsak, uspet qilamiz. Bu yog'i xavfli vaziyat. O'kalar. Soat 3 gacha yukni yuklasak, yuklab oldik. Bo'lmasa, shu bilan qolishimiz mumkin yangi yilgacha. Yangi yildan keyin 5-6sigacha. Ha, azaka yo'lda. Gaz yozyaptilar. Men esa navigatsiya bilan shug'ullanyapman. Erta kechgacha bossak, Litva Vilnyusga soat 3largacha bossak, yuklashga uspet qilamiz. Bo'lmasa, yangi yildan keyin 5, 6, 7, 10, 11 nechigacha qolishimiz aniq emas. Shunga harakat hozir. Azaka zarurlar mana. Azakani taniganlar kommentariyaga yozaveringlar. Meni ko'pchilik tanimaydi, meni videoga olmadi deydilar. Men taniydi, men podpischiklarim deyapman. Nima deysiz bizda obunachilarga Azaka? Uğraşıp öyle. Uğraş nimaga? Uğraşchilik azobi nimada aka? Mana azı. Mana geçen Galalyot. Galalyotni qaraydi. Ketdik. Galalyotda mana 60, 70, 80 yuryapmiz. Chegaragacha 60 kilometr qolgan, boshqa chegaralar ochiladi. Biz Gragovshina Paternikidan Latviyaga kirib, Latviyadan Vilnyusga boramiz. Meni vizam bor. Men Yevropaga kirib chiqaman. Azaka vizasi tugagan. Oldin birga Yevropada ko'p ishlayapmiz. Cargo firmasida. Endi viza qilyapman bor. Mana shu mamlakat o'zlari olgan. Euro 5. Kuzatib boringlar. Endi bu yog'ini men o'zim batafsil sizlarga videoga olaman. Boshina chegarasiga keldik. Bitta ham ochiladi yo'q o'rtoqlar. Ha? Все нормально, окей? Все нормально. Никого нет, может разворачиваться, может ехать. Прямо заехал? Границу, На да. границу? Такси есть, что? 7-7. 70. Changu, Azimru. Taksi. Shu yerdan bor ekan, Azaka endi Gasisaga. Mana bizni nomer chiqdi tepaga. Bizni nomer chiqdi. Cho'da telefonni yaqinlashtirib olib bera olmayapti, nomer chiqdi lekin. Chegaraga qarab haydaymiz. Gragovshina chegarasi bu yog'i Paterniki Latviyaga kiradi. Bitta ham bu yoqda mashinalar bir 10 kunlik ochiradi, 15 kunlik ochiradi bo'lib ketadi. Yangi yil oldi bugun 30-dekabr. Biz yo'ldamiz chegarada. Ertaga men mashinamni olib chiqsam, bugun kechqurun ertaga olib chiqsam, Azaka bilan birga Gragovshinaga Benakoniga yangi yilda kuta olamiz, xudo xolasa. Shunaqa gaplar. Biz esa yo'lda davom etamiz. Bu shuna chegaradan taksi topolmadik. Bu yoqda bir 6 kilometr besaroqqa Gasisa bor ekan, Azakani shu yerga olib kelib qo'ydim. Men o'zim buni dalchi ketyapman. Endi chegaragacha menga 10 kilometr bor hozir. Prямо xudo xolasa chegara kirib ketaman. Bu yoqdan shuncha taksi nima qildik, topolmadik taksi. Taksisi qiyin ekanlar. Qor avjida lekin qor yaxshigina yog'yapti. Mana kechqurun soat 3 ko'ramiz endi. Necha soatda o'tib ketamiz chegara. Belarusiya Latviyaga kirdim. 1 soat deganda Belarusdan Latviyaga kirdim. Silishga zo'r chegara ekan mana shu chegara. Paternikidan kirdim. Endi Vilnyusga qarab ketyapman bir o'zim Azaka mashinasida. Yomon tez o'tdim, mana shu zo'r ishlayapti chegara. Hech kim yo'q ekan. Mana endi Daugavpilsga qarab ketyapmiz. Keyin Litvaga o'tamiz. 100 kilometr bor Litvaga. Hozir biz Latviyaning yo'llarida. Yo'llar qor, sal g'alati yo'qroq, bo'lsa bo'lardi ekan. Avgustga ham amallab uspet qildik, orqa oldik. Endi shu yerdan ortganmiz. Bugun endi kechga dokumentni bersa, shu bilan chiqib ketamiz O'zbekistonga qarab.
Refni qo'shdim, plus 15 dan yana 5gacha. Mana mashina bu tarafda turibdi. O'sha orqada turibdi. Buni ham ref ishlab turibdi. Bitta endi mashinani Belaruscha chegarasiga olib chiqamiz. Yuklab eshiklarni yopdik. Plomba bergan. Plombani ilib qo'ysak, shu bilan mashina shu yerda turadi kechgacha. O'zim mashinamni olib chiqib, keyin buni chegaraga olib boraman. Bugun kechga. Dokumentni ham kechga bo'lsa, endi biz chiqib ketamiz chegaraga. Chegaraga qarab chiqib ketamiz. Litva Vilnius. Yana keldim men. Dokumentlarni oldim. Endi bu mashinani olib chiqaman. O'zim mashinamni olib chiqqanman. O'zim mashinam Belarusda, endi mana Azaka mashinasida olib chiqamiz. Kundan beri yotibdi shu yerga. Yuklab qo'yganmiz. Yoshib ketganman o'zida. Qani minus mana 5. Qani yurishini ko'ramiz, qanday dard bo'ladi bu. Men legindan bosdim. Qiynalib oldim. Endi biz yana Belarusga yangi yilda menimcha shu chegarada kutsak kerak. To'g'risi. Azaka aytibdi, men mashinamni tez olib chiq deyapti, 2025 ga Yevropaga qolib ketmasin deyapti. Yangi harakat qilib mana kelib olib chiqaman. Na kapitalga hozir 3 minut bo'ldi keldim, mana birdaniga chaqirdi. Soat 4 da ekanman, olgan ekanman, ochiratdi. 4 ga 3 minut qoldi. 3 minut yetmasi kirib keldimda. Agar 4 dan 1 minut o'tganida ham kirgizmasdi meni. Bo'ldi. Boshqatdan ochiradi oldirdi. Yaxshi gazga bosib keldim. O'zi ham suyat qildi, men chegara ochildi, endi kiraman. O'rtoqlar, videoni tugatamiz. Endi dalish O'zbekistongacha, yana O'zbekistonga borgunimizgacha Azaka bilan zo'r videolarni chiqaramiz sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi yilda chegarada nishonlaydigan bo'ldik. Hozir xudo xolasa o't olsam Azaka bilan kuta olamiz 2026 ni. 2026 hammamizga omadli yil kelsin.